shopin dumonlardan boshlaylik o'zlarini shopinlari ham olishyapti mana beshta xudo xohlasa ikkita angus uchta grefo sharxanni o'ziga shaanganga namangangami ha shopin namanganda yana beshta tanlayman deyapti yana beshta olaman deyaptimi mashaallohqarang akamana qarangolti yarim kunda keldimi bular baraka bo'lgan variantlar siz pulini bilmaysiz azibek Bu pulni pulini bilmaysizlar bularni qoshdahom bilishadi bularga baraka bo'lgin bular qayerga surxondaryoga surxondaryo demak surxondaryoga marshrutimiz bor xudo xohlasa son nechta 13 bosh surxondaryoga baraka bo'lgan variantlari 3 ta angust nechi puldan bo'ldi 12 million so'mdan mashaalloh sh million yetti yuzdan berildi nima серьезно o'g'illab kelgansizi hoiaka o'n million yetti yuz ming so'mdan a mashaalloh sh baraka bo'lib ketgan xudo xohlasa nanada barakalara ko'rsatamiz hozir mollarni olib chiqamiz ko'rasizlar ammo bitta narsa ming bor uzir bu mollar 100 dan oshiq mollar edi hurmat 100 dan oshiq mollar edi men o'zim qashqadaryoga samarqandga dam olishga ketib qolgandim kelgincha la şey tashlasdi işte, qoyil bez reklama a yuz ellik bosh bor <laughs> sal kam yuz ellik bosh mol bormibo'ldi qani bo'lmasam aoar ko'rsatamiz sizlarga ham taklif qilamiz telefon qilaveringlar videoniyil Yil 12 oy har kuni mol bor gazni bosinglar oo buyog'da ho'ja aka nechta edi azizbek aka azizbek aka son nechta işte. o'rta o'n 10 o'n bosh bitta joyga shu yerda andijonni o'ziga yuztalik chchich bitta o'zing ko'rsatib qo'yay pulni hozir pulni baraka bo'lgan pulni eshitib mazza qilasiz men hozir bildim to'g'risi mun qarang Mashallah. Mashallah. 10 million so'mdan akalar eng zo'r narsani ayting o'n million so'mdan baraka bo'lgan bo'lganba Video joyiga. aa duo qilishgandia shuni aytamanda anni qarang mashallo olti kun deganda yetib keldi olti kundan oshiqodi keldi lekin immuniteti zo'r bo'lgan sutga cho'milgan o'shaning uchun holatini unaqa yo'qotmabdi barbirholat yo'qdi yaxshi ullar qilib o'nni qiaka xudo xohlasa sog'lom yeb ichib mazza qilib yuribdi bu pashanba kuni chiqib ketadimiungacha boqib turasiz haungcha boqib turaman agar mobodo siz ham kelasiz xudo xohlasa o'nta yigirmata mol oling yoki joyi tayyor bo'lmay qolsa yoki puliz tayyor bo'lib qolmasa u ayb emas kelasiz molni olasiz tanlaysiz savdosini qilasiz zakalatni yoki yarim pulini berib ketasiz yoki butun pul bo'lsa butun tashlab ketasiz mana shu yerda vaqt tutishaveradi mana bu yerda bu yoqda yeymin eydi suvni ichadi keyin chiqadida yitta olmaga olmani yeb yuraveraditepada xolos u yoqqa mana ventilyatsiyalar yoniq bakalashkada salarkalar bor bemalol pashsha mana shu ari degan narsa yo'q xullas shunaqa endi navbat ax endi navbat bularga qani ketdik ki. qulogdan ko'ryapsizmi qizil o'ziniki bu qizil bor-ku. qizil o'ziniki ikkita yani sariq boshqa endi Hammasi to'g'ri, aka mana qarang bunda ham shunaqa olgan inson maza qilibdi o'ta mazza qilibyuoibi kichkina mol emas bular qulog'da nomirlari ekan qaydan olingan kerak bo'lsa videolargacha qo'yib <laughs> berishadi mashshaalloh aytyapman bular baraka bo'lgan bular sotilmaydi endi navbat anguslarga anguslar, anguslar haqida gaplashamiz ikki kun ikki kun bir dam olishga ketib qolgandim meni aybim o'sha bo'lgan xolos kelinchaim sotishib yuboribdi bo'lmasam baribir o'zimiz obunachilar olib ketgan Qaysan? xo'sh <laughs> xo'sh xo'sh videoni hali boshlamasdan abdulla aka nima qildiniz e <laughs> yana barakabaraka Baraka qo'yinglar shunday video barakami barak, barak, barak. iloyim baraka <laughs> akaa nechi puldan bo'ldi siz ayting assalomu alaykum 10 milliondan xayriga 1 million o'tib berishdi Mashallah. nechta 10 o'ntami o'nta 10 bosh 10 million so'mdan bitta joyiga baraka 1 million so'm xayriga o'tib berishdi. yo'lda xudo xohlasa bayram ketishgani mana shular video boshlanmasdan turib mana baraka bo'ldi iloyim eng kamida bir tonna bo'lsin ilohyim ketdi. assalomu alaykum sanjarbek uz kanali hurmatli obunachilari mana bugun haftaning bugun kuni nima edi aylantirishchorshana seshanba kuni 20 avgust 2024 yil biz andijon viloyati shahrug'on tuman do'lan mahallasidamiz ya'niki xojia akamizrmla kelganmiz hurmatli aka ukalar aybga buyurmasinlar boshida ko'rsatdim 150 boshcha mol bor edi ikkin aylanishga ketib qolib u yoqqa u yoqqa xudo xohlasa lekin soni kam bo'lsahamchi bugun sifat bo'yicha a anguslar o'ta yomonlarda xudo xohlasa tonna bo'ladigan oyoq qo'li uzundan kelgan boqieasiz buyog'iga bosadigan xonasi kelgan buqalarimiz shular Şurak haqida chiroyli обзор qilib beramiz ekraningizn o'ng tomonida подписаться tugmachasini bosib obuna qo'ysanglar siz biz kirgizib borayotgan videolarni birnchilardan bo'lib ko'rishga miyasso bo'lsa hurmatli aka kalar narigi buqalarimizhi ko'rsatdik realni narxlarigacha narxlar zo'r bo'lgan o'zim ham hayron qoldim hozir anguslarda narxini ko'rib mazza qilamiz inshaolloh lekin hazir narxlarni bilmaymiz video davomida sekin sekin xoji akam bilan kelishamiz nomerlar ekranda qo'yiladigan nomerda whatsapp telegram bor onlayn savdo ham bo'ladi onlayn savdoga asosan azizbek akamiz so'rashadi boshidagi nomer turibdi o'ttiz uch o'ttiz uch to'qson uchlik ikki yuz o'n yetti o'ttiz uch o'ttiz cazibek akamiz onlayn savdo deganda sizga video tashlab berishadi kelib o'tirish shart emas bo'yigacha o'lchab hamma yo'g'ini реалni qilib video tashlab beradi menga yoqdi desangiz zakolat tashlaysiz chiqarisheadixudo xohlasa aytganimdek telegram kanalim bor sanjarbek uz deb nomlangan o'tib obuna bo'qilsanglar xoja akamni filmamii lokatsiyasini qo'yib qo'ying, lokatsiya bo'lib kelish oson bo'ladi hoja assalomu alaykum Va alaykum assalom aark igiz yaxshimi tuzukmisiz charcamangi salomatingiz yaxshimi assalomu alaykum sanjarbek pdpischiklaringiz hammalaringizga salom sog'ligingiz yaxshimi sanjarbek yaxshika hoji aka mollarni potiyborsiz mollar bozor kuni kechki payt kelundi dushanba kuni sizni kutgandik safarda ekansiz safarda bo'lib qoldik biz keyin iloji yo'q sotverdik keyin zo'r bo'lipbdi bari bizni obunachilar olib ketishn h hamma sizni obunachilariz baribir albatta biz o'zimizni obunachilar kelib mana xursand bo'lib bitta noni narxini bilmadik hoji aka shofir odi shoеrod beshtami oltitami shofer olgan o'n yarimdan nima oldi hozir o'ntadan shr oldi hozirshu bola ha nima to'qson to'qqizga berdim dedimu uh ha -huh. o'n yarimdan oldi angustlarni o'n ikkidan berdim bo'ldi juda yaxshi unda shu boauar endi bularni narxini bilamiz hozir sekin sekin bitta aylantirib ko'rsatib olay jonivorlar bu yerda bitta kattasi bor ekan o'shani bitta qaytarib qaytarib bering hayding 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 haydang haydang oqaga qaytaring qaytaring eng kattasidan boshlaylik mana shu yerda olasi bu kudagi bormi yo'qmi kuayi bilmayman maslo bormikan unda zo'r ekan un eng kattasi mana shunisi akala xudo xohlasa olib borasiz tonna bu yog'i agar siz aytganimdak qurbon hayitgacha boqadigan bo'lsangiz bormi sanjarbek xudo xohlasa bularni ilyos yaxs safarda o'zi tanlab olgan dadalarini ham ko'rdi haligi yevropadan buqa olib kelib qo'shgan ekan enalari ham eng kami 155 lik, 170 gacha bor ekan enalari videosini ko'rdim men videolari ham bor ker ko'rsatib beraman. agar mobodo xullas zakaz qilsanglar olib kelib berishaveradi telefon nomerlar ekranda 3 ta yoki 4 ta nomer qo'yib qo'yamiz gazni bosasizlar ilosbekni o'zi ilyosxon o'zi aqda ekan yana mollar keladigan mollar bora hoji aka ha turgan mollar bor xudo xohlasa juma kunga kirib keladi bo'ldi lekin oson bo'lmayapti qiyin bo'lib qoldi shunga o'shanisi oson bo'lmayapti nega mollar kamayib ketdi nega hoja akamni chiqarmay qo'ydingiz deganlarga akalar siadan iltimos faqat videoni sekin sekin chiqaramiz nima deydi mol kelish oson bo'lmayapti o'shani inobatga olib qo'yasizlar hoja aka nechi puldan nechi pulgacha bitta mollar endi sanjarbak bu yerda o'n sakkizdan o'n to'qqizgacha mana shu angustlarimiz o'n sakkiz millondano'n to'qqiz million so'mgacha narxl aytilyapti mana u bitta kattadan tashqari общий nechta hozir bu yerda o'zim bor hozir o'n, on bitta şey bor o'n bitta ho'p bu kattamiz nechi pul deymiz

chechakka yashilga emlatib qo'ydim hamma yog'iga ha chaheshika emlatib qo'ydim endi besh o'n kundan keyin pitkan bittanasiga qilishib oladi bo'ldi h jonim ola besh o'n kundan keyin pitkanasiga yoki okay. ukol okay. qildin yok cho'miltirib yani oling eng yaxshisi o'sha ho'p hoja aka narxlarni talashmayman narxlar xudo xohlasa inshaolloh zo'r xudo xohlasa mana bunaqa narsa qilamiz xoja aka quyu'usi yo'g mana shu kattaham ichida bitta joyga bo'shatishga to'g'ri hozir beshtagizga utkutib kut hmm. turibdi oldu. lekin mobil ish bitmay qolgan joyiga kimdir xo'ja aka menga to'xtating molni men oldim mana mollaringiz zo'r ekan haqiqatdan sanjarbekka maqtagandek bor ekan bitta joyga menga nechi puldan berasiz sanjarbek bitta ish qilamiz uni kattani qo'shmaylikda ho'p bitta kattani qo'shmay o'nta boru o'n sakkiz million ikki yuz ming so'mdan berdim to'g'ridan berib yuboring hoja aka bo'pti to'g'ridan berdim faqat talash torhishga yo'q lekin doktorini olib kelib qoni tekshirib olaveradi xohlagan xotiga xohlagan xo'tiga qonni tekshiri soligini ham qonini ham ha tekshirib olaversin bemalol bitta mana shu kattani отдельно gaplashasiz ha bo'ldi bitta mana shu kattani отдельно gaplashadi qolganigi buni ham aytb yigirma ikki yarimga berdim oladiganiga buni ham to'ppa to'g'riga olsangiz, 22 ga. endi qani ko'ramiz Haliga. kelsin savdosini qilsin a ha Savdosini, savdoni qilish kerak eng zo'ri ancha. yaxshi hurmatli aka ko'rdinglar gazni bosish kerak Hozir bular kirgizib yuboramiz keyin sanjarbek agar mobodo surxondaryo surxondaryoga esak mollarimiz bor chiqadigan доставкасi bor surxondaryogacha 13 uchta nima bor ekan a ha surxondaryoga ketadigan bitta moli bor birga chiqib ketaveradi a birga chiqib ketaveradi 3 ta angusi bor ularda ham 10 o'nta anaqasi bor mana hozir namanganga ham o'sha mashina tayyor a ha namanganga ham tayyor bo'ldi keyin bular hammasi plеменной unaqaligi. haligi qoniga mn aytyapman doktorni olib kelib tekshirib olaveradi xudo xohlasa ada haydab o'yar nimasini ham aytyapman o'zi ikki yuz ellikta sigirga o'nta yevropadan anaqa olib kelib novos ha buq olib kelib qo'shgan ekan sigirlarni ham отборный вообshe zo'r <laughs> ekan aytyapman ko'rib <laughs> mana mana bularni ham qarang mana mashinlarcharchoda x ha endi olti kun olti yarim kunda kirib kelgan mol mana bugun kechki payt ikki kun to'ladi molga sutkasiga to'lmaydi lekin ha sutkasiga to'lmaydi kelgandan beri da bular dam berilgani yo'q bo'ldi bo'lmasam bizham quvlamaylik bularni kirgizib yuoraylik ho'p joyiga xo'ja aka sizga rahmat aka sizga rahmat o'p yaxshi kunlarda ko'rish xudo xohlasa juma kuni kelishaveradi bo'ldi xudo xohlasa keladi mollarimiz zo'r juma kuni qaysi paytda kelishini juma kuni xudo xohlasa shu kechga kirib keladi племянной kelyapti yuztalik ular ham hammasi hali azizbek aka ko'rgan videomi o'sha videodagi birinchi ko'rganmi ikkinchi ko'rganim birinchi ko'rgandii sanjarbek bundayda u yerda masalan uchta to'rtta fermadan olganmiz hozir bitta katta fermadan mol olganmiz qaysii haligi ularni tilida pishgan deydiku qaysi haligi pasosdan chiqib qoladiganlarni ali chiroy kataroqlarini ajratib ajratib olib kelyapmiz qolgani qolyapti qolganini yana oyma boynida olib kelaveramiz bo'ldi tushunarli rahmat hurmatli aka ukalar hammamizga shunaqa ib qoladi b nasib qilsin mana shunaqa katta ferma qilaylik nanii tomon ham уже bitta u tomonlarga ham отдельно mollar keladi bu yoqqa ham ma chiroyli qo'yishga mana shunaqa ferma qurish nasib qilsin xudo xolosa, eng kamida yuzta yuzta mol boqaylik olib kirvinglar molni yaxshi rahmat hammaga sanjar ak mana u yerdanbittadanaqa ham bersangizhm maylidi aqa skrinshot qiladiganlarga ketdik birinchi Birinchi emas, mana shu yerdan bitta o'tkazib yuboraylik xudo xohlasa bosaveramiz aka tomon to'sib turinglar ketib qolmasin iltimos haydavering haydavering oq haydavering haydv o'tavesin o'sinbo'l haydringlar haydailar yeydi keyin desetga olmani yeydi ha doimgidek doimgidek hoji aka doimgidek aka sanjarbek yana bitta nasa bular bir tonna bo'ladigan emas bir tonnani shunday haklab o'tib ketadiganlar b bemalol sakrab ha bo'i bir tonna bo'lai meni molim deb xursand bo'lib yurmasin bir tonnani shunday o'taveradi anaqa bo'lib yengil Ha, yengil o'tibi chunki men vijing deb ha vijing deb siz aytmoqchi dadasini ayasini Ha, xudo xohlasa bo'ldi tushunarli iloyim undan ham katta bo'lib ketsin oyoq qol uzun katta bo'ladigan Tuxum bosh, zo'r mazza qildim lekin 100 ga 100. 100 ga 100. Molda aybi faqat charchog'i xolos ha bu ikki kundan keyin umuman tani olmaydigan e bir hafta deng hoja aka bir hafta bor. bir hafta endi biznida yaxshi boqadi iki kunda ham zo'r qili yubormiz omon shunaqa siz boqishingizga bemalol bo'lib ketadi ana jonula iloyim mana mana akamiz 5 tasini olaman deyapti endi gaplashamiz endi xudo xohlasah salqinga mana ventilyatsiya yoniq mazza qilib yotishadi qani bo'lmasam hurmatli yuklar. sizlar bilan yaxshi kund ko'rishaylik rahmat hammaga salomat bo'linglar anabidani yeb yotishadid mazza qilib mana sotilganlar olma bog'ida maza qilishyapti xullas boshida aytganimdek bitta narsa sanjarbek ko'ryapsizmi mana halig birinchi o'ziga kelganiga beda beramiz moiz birinchi kelgan keyin kaloriyasi kuchlida to'g'rimiha beda ham protainda endi moldi albatta beda bilan kepayib beraiz keyin sekin sekin селосga o'rgataveramiz hali zizbekka ham bitta taklif bildirdim misol uchun e, sizda yani ham sharoit bor keladi mana shu molni oladi balki joyi tayyor emasdir yoki puli yarmi tayyor de o'n kunda yoki okay, bir haftadan keyin okay, olib ketaman mol turib turaesi boqib turavering desa ham imkoniyat bo'i yo' yeah, biz una manam qiqib turibmiz pashanb kuni olib okay, ketaman deyapti bun juma bu muammo yo'q xudo xohlasa xuddi shunaqa gaplar akalar tortinish yo'q kelinaveradi o'zimiz yegan ichgani hisoblanmaydi mana shu yerda xolis xizmat boqib berishaveradi bir hafta o'n kunsiz bemalol доstavkalarini kelishilgan holatda vodiy bo'ylab ikkita olganga qolgan joylarga kelishamiz hammasini olsangiz qoraqalp't beshta o'lganga ha beshta olganga vaha bo'ylab vaha bo'ylab hammasini osa qayerga bo'lsa ima qilaveramiz vijing deb chiqariladi ketaveradiz ha shu beshta bo'ldi ketdik rahmat muamo yo'q